Bugun Termiz shahridagi matbuot uyida Termiz davlat universiteti axborot ommaviy kommunikatsiyalar agentligi Surxondaryo viloyat boshqarmasi bilan hamkorlikda matbuot anjumani bo'lib o'tdi. Unda respublika va mahalliy ommaviy axborot vositalari vakillari, talabalar va keng jamoatchilik ishtirok etdi. Termiz davlat universitetida bundan 5-6 yil avval 10ga yaqin fakultetda 30dan ortiq bakalavriat ta'lim yo'nalishi faoliyat yuritgan bo'lsa, endilikda fakultetlar soni 14 taga yetib, 57 ta bakalavriat ta'lim yo'nalishida yetuk mutaxassislar tayyorlanmoqda. Ularga 43 ta kafedrada mehnat qilayotgan 750 ga yaqin professor, o'qituvchilar ilm fansirlarini o'rgatmoqda. O'tgan yilda yoshlarning bo'sh vaqtini mazmunli o'tkazish uchun ko'plab qiziqarli davra suhbatlari, adabiy va san'at kechalari, ko'rgazmalar, seminar, festival, ko'rik-tanlov va sport musobaqalari tashkil etildi. Xususan prezidentimiz tashabbusi bilan ilgari surilgan 5 ta muhim tashabbus doirasida jami 541 ta tadbir, 305 ta tanlov o'tkazilgan. Bu ko'rsatkich 2020 yilga nisbatan 61%ga, 2021 yilga nisbatan 33%ga ko'tarilgan. Bu haqda Termiz davlat universitetining yoshlar masalalari va ma'naviy ma'rifiy ishlar bo'yicha birinchi prorektori Obid Shofiyev anjumanda ma'lumot berdi. 2022 yil universitetimiz uchun, hayoti uchun juda ko'p yangiliklar bo'ldi, yutuqlar bo'ldi, o'zgarishlar bo'ldi. Yoshlarimiz tomonidan katta-katta yutuqlarga erishildi. Mana bittasini aytadigan bo'lsam, 17 ta talabamiz, ulardan bir nafari prezident davlat stipendiyasi olgan bo'lsa, 16 nafar talabamiz turli nomdagi davlat stipendiyalarining sohibi bo'lishdi. 45 nafar talabamiz viloyat hokimi stipendiyasi sohibi bo'lishdi. Universitetimiz o'zidan ham stipendiyalar joriy qilingan. Universitet rektor stipendiyasi bor, 45 nafar talabamiz o'sha komissiya tanlovi bilan o'tgan talabalarimiz va Shukur Xolmirzayev nomidagi stipendiya bor. Universitet muassisligi ta'sischiligida bu tashkil etilgan 8 nafar talabamiz Shukur Xolmirzayev nomli stipendiyani sohibi bo'lishdi. Bu bitta yutuqlarimiz. Umuman 63 ta talabamiz jahon va respublika miqyosidagi sport musobaqalarida medallarni qo'lga kiritishdi. Va ularning 4 nafari jahon chempioni bo'lishdi. Mana Ekvadorda yoki Hindistonda bo'lib o'tgan musobaqalarda jahon chempioni bo'lishdi. Va o'sha musiqa sohasida, rassomchilik sohasida tanlovlar bo'lib o'tdi universitetimiz miqyosida. Rektor kubogi musobaqalari bo'ldi, talabalar festivali bo'ldi. O'sha festival doirasida sport yoki kitobxonlik, insholar, rassomchilik yo'nalishidagi 10 dan ortiq yo'nalishlarda musobaqalar e'lon qildik va ularni hammasi tanlovlarimiz moddiy jihatdan rag'batlantirildi. Universitetda ham men o'sha matbuot anjumanida ta'kidlab o'tdim. Moddiy rag'batlantirish borasida bu qariyb 2 milliard 700 million so'mlik talabalarimizga ijtimoiy himoyaga muhtoj yoki faol bo'lgan tanlovlar g'olib bo'lgan talabalarimizga biz moddiy rag'bat berilgan. 2,5 milliard so'm pul mablag'lari ularni ijarada yashovchi talabalarimizni ijara pullariga qoplab berilgan. Yoki talabalar turar joyida turuvchi 192 nafar talabamiz, ijtimoiy himoyaga muhtoj talabalarimiz, nogiron talabalarimiz, mehribon uy tarbiyalanuvchi talabalarimiz to'lovdan ozod qilingan. Bu albatta bu yoshlarimizni qo'llab-quvvatlash, ularni har tomonlama ham moddiy ham ma'naviy rag'batlantirish bir namunasi sifatida ko'rishimiz kerak va ta'lim sohasida bo'layotgan islohotlarni xalqqa yetkazishga jurnalistlar, ommaviy axborot vositalari bir ko'prik vazifasini bajaradi. Biz ular uchun har doim ochiqmiz, hamkorlikka tayyormiz. Bundan tashqari viloyatda tarixiy obida va ziyoratgohlarga jami 9 ming nafar, respublika bo'ylab 1700 nafar talaba ichki turizmga jalb qilingan. Matbuot anjumanida jurnalistlar o'zlarini qiziqtirgan barcha savollarga javob oldilar. Shuningdek, ommaviy axborot vositalari vakillari va talabalar tomonidan takliflar berilib, kelgusida jurnalistika sohasiga qiziquvchi talabalar bilan hamkorlikni yo'lga qo'yishga kelishib olindi.